Assalomu alaykum. Siz bilan amaliyotchi psixolog Umida Usmonova. Bugun qanday dard bilan, qanday masalalar bilan psixolog huzuriga kelinyapti? Ko'pchilikka ma'lum, pandemiya sabab insonlarda vahima kasalligi avj olgan. Ya'ni kasal bo'lib qolsam-chi, yaqinlarim vafot etsa-chi, o'tib ketsa-chi, yoki rostdan ham yaqinlarini yo'qotganlar musibatda qolib, chuqur depressiyaga tushib qolishyapti. Bizning amaliyotda ko'proq uchrayotgani mana shu masala bo'lyapti. Ishoning, bu nafaqat bizning yurtimizda, balki butun yer yuzida mana shu kasallik sabab vahima, vasvas kasalligi o'zimiz tilda aytganda avj olgan. Avvalo bir savolga e'tiborimiz qaratsak, nima uchun insonlarda vahima kasalligi, qo'rquv paydo bo'ladi? Aslida qo'rquv bu bizga kerakli bo'lgan hissiyot. Biz balandlikdan qo'rqishimiz, olovdan qo'rqishimiz, vahimali hodisalardan qo'rqishimiz bu aniq. Hammada bu hissiyot o'tadi, lekin ba'zilarda qaysi bir sabablar bois qo'rquv vahima butun hayotini, xayolini qamrab oladi. Hatto insonlar ko'chaga chiqishga qo'rqib qoladi. Hatto insonlar nafas olishga qo'rqib qoladi. Avvalo, nima uchun yoki aynan qanday insonlarda mana shu vahima kasalligi avj olyapti degan savolga e'tiboringiz qaratmoqchi edim. Biz hayot kechirar ekanmiz, albatta o'z hayotiy energiyamizni, quvvatimizni ishlatamiz. Yaxshi yomon holatlar, yaxshi yomon so'zlar, munosabatlarga reaksiya bildiramiz. Albatta, uni ichki kechinmalarimiz orqali o'zimizda his etamiz. Va bu turgan gapki, bizning ruhiy quvvatimizni albatta yemirib boradi. Juda ham oddiy, sodda tushuntiradigan uslubim bor. Odatda agar ilmiy tilda oladigan bo'lsak, inson psixologiyasini o'rganishda uni 4 qismga bo'lib o'rganiladi. Ammo men sodda va tushunarli bo'lishi uchun insonni tana va ruhdan iborat deya tushuntiraman. Yana ham aniqrog'i, osonroq va soddaroqi ruchkaga o'xshab tushuntiraman. Aytaylik, biz ruchkani ustki qismini ko'rib turibmiz. Xo'sh, biz uchun ruchkaning qay bir qismi muhimroq? Ustki qismimi yoki ichki qismi? Albatta, siz aytasiz, bizga ichidagi stergeni, ya'ni pastasi muhim deb. Siz haqsiz, chunki ruchkamizning asosiy vazifasi bu yozish. Agar qiyosan o'xshatishimni qabul qila olsangiz, inson ham xuddi shunday. Bizning ichimizdagi ruhiy quvvatimiz pastlashib borgan sari, kamayib borgan sari, go'yoki ruchkaning siyohi kamayib borib, u yozishga yaroqsiz bo'lib qolgani sabab, xuddi ruchkaning siyohi kamayib, tugashiga yaqinlashib, yozishi qiynalib qolishi kabi, insonning ruhiy quvvati kamayganida unda ko'proq vahima, vasvas, qo'rquv ustun kelib qoladi. Agar so'zimni to'g'ri tushungan bo'lsangiz, hamma ham bugun mana shunday birdek sharoitda, birdek pandemiya sharoitida vahimaga berilayotgani yo'q. Nima uchun qo'shningiz yoki yaqiningiz vahimaga berilmayapti-yu, sizda mana shu kasal bezovta qilyapti. Yuragingiz dambadam uradi. Oyoq-qo'llaringiz titraydi, muzdek ter chiqadi. Nafas yetmaydi, xuddi bir narsa bo'lib qolayotgandir, xuddi hozir siz bilan yoki yaqinlaringiz bilan fojia yuz beradigandek ichingizni vahima bosadi. Nima uchun? Aslida hozir bo'ladigan yoki 5 minut keyingi bo'ladigan narsani bizga bilish berilganmi, buyurilganmi? Aslida biz bila olmaymiz, lekin shunday vahimali holatlar bizni chuqur depressiyaga solib qo'yadi. Agar o'zimning shaxsiy kuzatishlarim va amaliyotimdagi masalalarni ko'rib chiqib keltirgan xulosalarimga tayanib aytadigan bo'lsam, aynan o'sha hayotiy energiyasi, quvvati, ruhiyati pasayib ketgan insonlarda bugungi kunda vahima, ruscha aytganda panikaga ataka ko'rinyapti. Buni albatta nevropatologlar bilan birga davolashga oshiqadi insonlar. Albatta dori-darmonlarga yuzlanadi. Buni xato yeri yo'q, buni inkor qilmayman, lekin avvalo siz o'ylab ko'ring. Agar sizni vahima chulg'ayotgan bo'lsa, qayerdan kelib chiqdi? Aynan shu holatingiz qachondan boshladi? Ungacha bo'lgan 1 yil, 2 yil, boring ana 5 yil, yoki hattoki bolaligingizda bo'lgan qandaydir og'ir bir ruhiy holatlar sizni qalbingizda, ruhiyatingizda, ongingizda, ong ostida hatto qolganki, u sizga bugun yuzaga chiqib o'zini namoyon qilyapti va sizdan e'tibor talab qilyapti.
qo'rquvda bo'layotgan inson nimaga ehtiyoj sezadi? Albatta, uni yupatishlarini, uni himoya qilishlarini, uni bir joyga bekitib qo'yishlarini, nima deydi, qo'rqchilar bo'lishini va hokazo xolidi. Tinchlik, osudalik xolidi. Ba'zilar esa hatto tinchlik yolg'iz qolishdan ham qo'rqadi. Xo'sh, biz aslida nimadan qo'rqyapmiz? Nima uchun shunaqa holat bo'lyapti? Kimning boshida nima borligi, taqdirda nima yozilganligi bu aqlimiz yetadigan voqealar, hodisalar shuni o'ylasak ham yuragimiz urib ketaveradi, xavotirga tushaveramiz, bo'g'ilish darajasiga yetamiz va bu dambadam davom etgandan keyin albatta hayotiy faoliyati susayib ketadi. Otalar farzandlariga qaramay qo'yadi, ichini tashab qo'yadi. Ayollar hatto kechirasiz sochini taroqni tarashga ham holi kelmay qoladi. Ba'zilarda jismoniy og'riqlar paydo bo'ladi. Ba'zi bir patsientlarimizda mijozlarimiz har kuni ertalab turib qayt qilishini, o'zidan o'zi oshqozoni og'rishini, ammo tashxislar, tekshiruvlar hech qanday dardning alomatlari yo'qligini tasdiqlab tursa ham, bu bardavom davom etaveradi. Keling, hozir aytgan tavsiyalarim bo'yicha ishlab ko'raylik. Ya'ni aynan bugungi kungi holatingizga kelguncha sizni boshingizdan nimalar o'tdi? Qanday qiyinchiliklarda, qanday ruhiy azoblarda, qanday ruhiy bir titrashlarda yoki qalqishlarga yuz berdi, duch keldingizki, bugun sizni quvvatingiz kamayib ketdi. Agar siz aynan aytgan yo'limiz bilan birma-bir o'zingizni bir o'tgan hayotingizni tashxis qilib, tahlil qilib ko'rsangiz va o'sha nuqtalarni aniqlagan bo'lsangiz, endi ulardan voz kechish vaqti kelmadimi? Bunga ham kuch kerak. Siz to'g'ri aylayapsiz, siz to'g'ri fikrlayapsiz. Shu kechira olmayapman, shuni unuta olmayapman, kuchim yetmayapti deysiz. Lekin nima uchun? Nima uchun kuchingiz yetmayapti? Chunki kuchingiz sarfga bo'lgansiz. Mana shu ruchka misolidagi siyohlarni ishlatib bo'lgandan keyin bu siyohni o'rnini to'ldirish uchun yana harakat qilish kerakmi? Shuni yo'llarni izlash kerakmi? Sizga eng oddiy bo'lgan, eng sodda bo'lgan yo'llarni o'rgataman. Insonda asosan 5 ta sezgi organi bor. Bu ko'rish, eshitish, hid bilish, ta'm bilish va teri orqali sezish. Ba'zi insonlarda undan ham ko'proq sezgi organlari, hissiyotlari bo'lishi mumkin. Endi siz hech o'ylab ko'rganmisiz? Aynan sizga yoqadigan ranglar, aynan ko'zingizni quvnatadigan holatlar hayotingizda ko'proq uchraydimi yoki sizga yoqmayotgan, sizni asabingizga tegayotgan, sizni andozalaringizga, hayotiy tushunchalaringizga mos kelmaydigan holatlarni ko'proq kuzatyapsizmi? Xuddi shunday quloqlarimizga bizga xush yoqadigan ovoz bormi yoki bizni haqoratlaydigan, doimo har jaranglaganda yuraklarimiz qalqib ketadigan munosabatlar ichida yashayapmizmi? Xuddi shunday bizga yoqimli bo'lgan islar, hidlar. Bolajonimizning hidi, rayhon hidi, mayli hammaga har xil. Mana shularni hammasini o'ylab ko'rib, tahlil qiling. Siz o'zingizga e'tibor beryapsizmi, bermayapsizmi? Agar e'tibor berib, mana shu sezgi organlaringizni qoniqtirsangiz, plus musbat energiyalarni, musbat emotsiyalarni, hissiyotlarni ko'paytirsangiz, o'z-o'zidan sizning ruhiy quvvatingiz ortib boradi. Siz endi xavotir qilmay qo'yasiz, haqiqatdan yashay boshlaysiz. Sizga yoqadigan ranglar, sizga yoqadigan ovoz, sizga yoqadigan hidlar, sizga yoqadigan taomlar va albatta yaqinlaringizni sizni bag'riga bosishi o'ylab ko'ring. Bunga o'zimiz harakat qilsak erishishimiz mumkin. Ruhiy quvvatingiz kuchli bo'lsa, siz hech qanday xavotirga, vasvasaga, vahimaga tushmaysiz. Suhbatimizni kam ko'stini keyingi suhbatlarimizda davom ettirish niyatidamiz. Siz bilan psixolog Umida Usmonova bo'ldi. Yanagi suhbatgacha xayrlashamiz. Omon bo'ling.